Nima uchun Afg'oniston va O'zbekiston kabi mamlakatlarda qand kasalligi ortib bormoqda? Qandli diabet bu odamning qonidagi qand miqdori haddan tashqari oshishiga olib keladigan holat. Agar u nazoratdan chiqsa, yurak xuruji, buyrak yetishmovchiligi va ko'zi ojizlikka olib kelishi mumkin. Ikkita toifasi mavjud. Birinchi toifa inson tanasi insulin ishlab chiqarmasligidan kelib chiqadi. Ikkinchi toifa bu eng keng tarqalgan. Inson tanasi insulinga chidamli bo'lib qolganda yuzaga keladi. So'nggi 30 yilda butun dunyo bo'ylab kasallanish holatlari keskin ko'paydi. Aniqroq aytsak, siz ushbu videoni tomosha qilayotgan bir paytda yana 5 kishi ayni kasallikka chalinib bo'ladi. Ammo o'sish, ayniqsa o'rta hol va kam daromadli mamlakatlarda yuqori. Afg'oniston ham diabet hollari o'sayotgan mamlakat. Butun jahon diabet jamg'armasining hisob-kitoblariga ko'ra, Afg'onistonda 1 millionga yaqin odam qandli diabet bilan yashaydi. Kasallik sabablari turlicha. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining ta'kidlashicha, irsiy omillar mavjud. Ammo noto'g'ri ovqatlanish va harakatsizlik ham diabet rivojlanishiga yordam beradi. Xalqaro diabet federatsiyasining ta'kidlashicha, shaharlashish ko'plab insonlarning shahar joylarida yashashi nosog'lom turmush tarziga olib keladi. Ammo qayerda yashashingizdan qat'iy nazar, sog'lomroq ovqatlanish, chekmaslik, alkogollik ichimliklarni kam ichish, faolroq harakat qilish ikkinchi toifa diabetning oldini olishga va yo kechiktirishiga yordam beradi. Shuningdek siz glukoz darajasini shifokor bilan tekshirishingiz mumkin. Asoratlarni oldini olish uchun erta tashxis qo'yish juda muhimdir.